Assalomu alaykum. Ish boshlanib turibdi. Manzil shu, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Manzil Русский лес, bu yana aka-uka savdo. Bu yoqda musiqa maktabi to'g'risida. Mana baliqlarimiz, oq baliqlar 1,5, 1 kilo 200 dan boshlanadi. Narxlari 40 ming so'm oq baliqlar. Kattasi 50 ming so'mdan, 2,5 kilo chiqadi. Keyin sazonlar bor. Sazonlar 70 ming so'm kilosi. 65 dan ham beramiz, kelishtirib beramiz. Скидка hozir Ramazon oyida toza ochilganligimiz sababli скидка aksiya etib turibmiz. Oq baliqlar ham kelishtirib beramiz. 39, keyin bular ham 50, 49 dan ham beramiz. Kelaverasizlar. Доставка ham bor, tovuq ham bor. Tovuqlar 80 ming so'm. Tovuq 80 mingdan 2 kilo, 2 kilo 200 chiqadigan tovuqlar.